Chaqirtirgan biz aka. Yaxshimisan, Mashrab? O, kallani ishlab ish qilsang bo'lmasmidi? Men o'ylab ish qildim. Rasvo qildi hamayoni. Bu ishda ikkita yo'li bor. Yo balkonda o'tirasan, yo tashqarida avsantiyda o'tirasan. Aka! Nima aka? Mana aka! Okiga bilet topolmaydi endi. Yo, turpa tuzi belikchi deding. Bular yo kallami bu qovom, ha? Qattan topdi bu odamlar, ha? Aka, o'zingizni bosing, o'tiring. O'tirmang. Aka, kapitalni yozgan Karl Marksi bitta gapi bor. Chala homilador bo'lishi mumkin emas. Kassadan vaqtida biletni olmadingizmi? Orqa tarafdan ham kira olmaysiz uje. Bo'pti. O'zi qaysi sanada tugaydi konsert? 4-dan 13 dekabrgacha Xalqlar do'stligi san'at saroyi soat 19:00 da barchangizni Design Show'ga taklif qilamiz. Xomiy Xon saroy, axborot hamkori Zo'r TV telekanali.